Assalomu alaykum. Hurmatli talabalar, bugun buxgalteriya hisob fanidan buxgalteriya balansining tuzilishi va mazmuni, hisobotlar tizimi ikki oqim yozuv mavzusi bo'yicha sizlar bilan ma'ruza darsi ko'rib chiqamiz. Demak, ma'ruza yuzasi quyidagilar aks ettirilgan. Birinchi, buxgalteriya balansi to'g'risida tushuncha. Buxgalteriya balansi mavjud xo'jalik ostidan turlar vujudga kelish manbalarini aks ettirish. Xo'jalik muomalasi balansiga ta'siri ikkinchi rejamiz. Uchinchi, buxgalteriya hisob hisobotlar rejasi. Hisobotlar to'g'risida tushuncha. To'rtinchi rejamiz, hisobotlar o'zaro bog'lanishi, ya'ni korrespondensiya. Buxgalteriya hisob hisobotlaridagi ma'lumotlarni balansdan umumlashtirishdagi o'zaro xosligini ko'rib chiqamiz. Endi birinchi buxgalteriyani o'ziga to'xtalamiz, balansni o'ziga to'xtalamiz. Ya'ni balans nima? Balans atamasi lotincha biz ikki marta, ya'ni taroz pallasi so'zlaridan tarkib topgan bo'lib, tom ma'noda ikki palla degan ma'noni anglatadi va tenglik, muvozanat tushunchasi sifatida ishlatiladi. Balans deganda bir tasavvur qilamiz, tarozining ikki pallasi, demak tenglik ma'nosini bildiradi. Buxgalteriya balansi moliya hisobining asos shakllaridan biri hisoblanadi. Albatta, bu korxona xo'jalik yurituvchi subyektlarining eng asosiy, demak, moliya hisobidan biri hisoblanadi. U korxona mablag'larini guruhlash va tarkibini pul bahosida aks ettirish hamda pul mablag'larini ularni hosil qilish manbalarini muayyan sanaga joylashtirish usulidan iboratdir. Buxgalteriya balansini har xil turlari mavjud. Biz endi bu yuqorida aytdik, balans atamasi lotincha dedik biz ikki marta, ya'ni taroz pallasini tushuntirdik. Endi quyidagi belgilar bo'yicha tasdiqlanishini ko'rib chiqamiz. Birinchi, demak, tuzish vaqtiga ko'ra, axborot hajmiga ko'ra, aks ettirish obyektiga ko'ra va tozalash usuliga ko'ra balanslarni tasvirini ko'rib chiqamiz. Tuzilish vaqtiga ko'ra buxgalteriya balansi, ya'ni kirish, joriy, tugatish, bo'lish va birlashtirish balanslariga bo'linadi. Mana kirish balansi nima demoqda? Ya'ni korxonani tashkil topish paytida tuziladi bu. Ya'ni balans ustav kapital tasdiq hujjatlari bo'yicha kirish va unga doir badallar, pul mablag'lari, boshqa mulk ko'rinishidagi aqliy mulk nomoddiy aktivlar ko'rinishida aks ettiriladi. Ya'ni bu kirish balansi. Ikkinchi tasnifi, ya'ni joriy balanslar, bu korxona qonunchilik bilan belgilangan muddatda mavjud bo'lgan mobaynda vaqt bilan tuzib turiladi. Uchinchisi, demak, birlashtirish balansi. Bir necha korxonalar bitta balansi birlashganida tuziladi. Ya'ni shunaqa korxonalar, demak, bir-biri bilan bog'liq faoliyat yuritadigan bo'lsa, demak, bir xillashtirish tuziladi. Va to'rtinchisi, bo'lish balanslar deymiz buni. Bu, ya'ni yirik korxonani bir nechta mayda korxonalarga bo'lish vaqti yoki shu korxonani bir yoq bir necha tarkibi bo'linmasi boshqa korxonaga berish vaqtida tuzib boriladi. Beshinchisi, biz tugatish balansi. Bu korxona faoliyatini tugatish sanasida ma'lumot va uning manbalar holatini tasdiqlash uchun tuziladi. Mana ko'p korxonalar, masalan, mana bankrot bo'lib qolishi mumkin. Deylik, o'sha holatda, demak, tugatish balansini tugatadi. Ya'ni tugatish balansi asosida tugatish komissiyasi korxonaning tugatilish paytidagi kreditorlik va debitorlik qarzlar summasini belgilaydi. So'ngra, ya'ni bu deganimiz kreditor debitorlik qarzlarini, demak, berdi. Qaysidir korxonadan qarzdor bo'lishi mumkin, yoki soliq idorasidan qarzdor bo'lishi mumkin, yoki qaysidir korxonadan bo'lishi mumkin. Hisob-kitob qilinadi va tugatish balans tuziladi. Endi axborot hajmi bo'yicha balanslar bir martalik va yig'ma balanslarga bo'linadi. Ya'ni bir martalik balans bu faqat bitta korxona bo'yicha joriy hisob asosida tuzib boriladi. Yig'ma balans ikkinchisi bir martalik balans asosida tuziladi va birlashmalar, ya'ni bu vazirliklar, bir firmalar, aksiyon jamiyatlari, shu kabilarning xo'jalik mablag'larida aks ettirib boriladi. Ya'ni bu asosga asoslanib umumiy bitta balans yig'iladi. Aks ettirish obyektiga ko'ra balansi mustaqil va alohida balansga ajratiladi. Ya'ni mustaqil balans deganimizda yuridik shaxs bo'lgan korxonalar tuziladi. Buni alohida balansni ayrim toifadagi, ya'ni korxonaning tarkibiy bo'linmalari, filiallari, korxonaning turar joyida hamda kommunal xo'jaliklar tomonidan tuzib boriladi. Tozalash usuliga ko'ra balansi brutto balans va netto balanslarga bo'linadi. Ya'ni brutto balansga tartib beradigan bo'lsak, ya'ni tartibga soluvchi, moddalanuvchiga oluvchi balans hisoblanadi. Ya'ni bu yerda vositalarning haqiqiy qiymatini, tannar yoki qoldiq qiymatini aniqlashda summalar, boshqa moddalar summalaridan chegiriladigan moddal tartibga soluvchi moddalar deyiladi. Masalan, mana asosiy vositalar summasidan asosiy vositalarning eskirishi, ya'ni tartibga soluvchi modda summasi chegiriladi. Brutto balansa ana shu tartibga soluvchi moddalar summasi balans yakuniy qiymati bo'yicha kiritiladi. Endi netto balans bo'yicha gaplashamiz. Mana qiymatdan tartibga soluvchi moddalar summasi chegara balans bo'yicha tozalash ham deyiladi. Ya'ni O'zbekistonda barcha korxonalar netto balans tuzadi. Ya'ni balans yakunida asosiy vositalar, arzon baho, tez eskirishning buyumlarini qonuniy qiymatda, ya'ni qayta sotilgan tovar tannar bo'yicha kiritib boriladi.
Endi buxgalteriya balansini o'zi, ya'ni mohiyati korxona mablag'lari, ularning tashkil topish manbalari, holatini pul shaklida guruhlash va aks ettirish usuli. Mana bu tasavvur qilib ko'rishimiz kerak, korxonani umumiy o'sha mablag'lari mana shu buxgalteriya balansi aks ettiriladi. Buxgalteriya balansi ikki qismdan iborat bo'ladi, ya'ni birinchisi aktiv, ikkinchisi passiv. Ya'ni aktivda balans aktivda korxonaning sarmoyasi tarkibi va joylashtirilishi aks ettirilsa, passivda esa aktivlarning tashkil topish manbalari, ya'ni o'z sarmoyasi majburiyatlari boshqa korxona jismon shaxsi vaqtincha jalb qilingan mablag'lar ko'rsatiladi. Aktiv va passiv tomonlarning har bir satrlari, ya'ni balans moddalar deb ataladi. Biz buni hozir balansni o'zini ham ko'rib chiqamiz hozir. Har bir modda hujjat mablag'ini yoki uning kelib chiqish manbai holati aks ettirib boriladi. Balansni mana tarkibi va strukturasiga to'xtalamiz. Mana aktiv tomonda va passiv tomonni ko'rib chiqamiz. Mana aktiv tomonda birinchi uzoq muddatli aktivlar aks ettiriladi. Ya'ni bu shotlar rejasini, hozir shotlar rejasi keyingi jarayonda bor. Mana shotlar rejasi 0100 dan 0090 gacha aks ettiriladi. Ya'ni bu balans o'sha satrini 010 dan 120 satrgacha qamrab oladi. Bu o'sha uzoq muddat aktivlarning jami birinchi bo'lim 130 satr bilan tugaydi. Aynan mana shu aktivda ikkinchi, ya'ni joriy aktivlarda, ya'ni 10.00 dan 59.00 shotlar ishlatiladi. Bu balans o'sha blankasida 140-380 satr bilan qamrab oladi. Bu jam ikkinchi bo'limda, demak o'sha balansni 390 satrda demak aks ettiriladi. Balans aktivi jami demak 400-chi satrda, ya'ni bu balans tarkibi 400 satrning ichida aks ettiriladi. Bu deganimiz jami birinchi bo'lim bilan demak jami ikkinchi bo'limni yig'indisi o'sha balans 400 satrning ichiga demak joylashtiriladi. Passiv deb gaplashadigan bo'lsak, birinchi bo'lim asosan ikkita qismga bo'linadi, ya'ni o'z mablag'lar manbalari, ya'ni bu 83.00 dan 89.00 shotgacha. Bu o'sha bularning balans blankasini demak buxgalteriya hisobotida 410 satrdan 470 satrlarni demak aks ettiradi. Jami birinchi bo'lim 480 satr bilan yakunlanadi. İkincisi demek majburiyatlar. Demek 60.00 dan 79.00 shotlar aks ettiriladi. Bu ham 492-760 satrlarga joylashtiriladi. Jam ikkinchi bo'lim 770 satr bilan yakunlanadi. Va balans passiv 780 satrda demek birinchi bo'limni jami bilan ikkinchi bo'limni demak jami aks ettirib 780 satrga demak. Bu o'sha passiv o'sha ikkalasini tengligi demak o'sha aktiv va passivni tengligi demak o'sha buxgalteriya balansini beradi. Endi biz mana korxona mablag'larini har xil manbalar hisobiga shakllanishini ko'rib chiqamiz. Ya'ni buxgalteriya balansiga bino xo'jalik mablag'larini tashkil qilish manbalari 3 turga bo'linadi. Birinchisi o'z mablag'lari manbalari, ya'ni korxonani tashkil etish paytida hosil qilingan, ya'ni ustav kapitali, shuningdek qo'shilgan kapital, rezerv kapitali, maqsadli tushumlar, korxonani ishlab topilgan sof foydasidan shakllantiriladigan va boshqa vositalar kiritiladi. Buni oddiyroq tushunadigan bo'lsak, korxona o'zi faoliyat yuritishi yoki o'zi deylik foyda olishga harakat qiladi va shu orqali demak o'z mablag'larini manbalarini tashkil etadi. Ikkinchisi majburiyatlar, demak shaxsni yoki qarzdorning boshqa shaxs kreditor foydasiga muayyan ishni amalga oshirish, masalan, mol-mulkni topshirishni bajarish, pul to'lash va boshqa majburiyatlar yoki muayyan xatti-harakat tiyilib turish majburiyatlar. Endi majburiyatlar bilamiz, korxona o'zi majburiyatlar, ya'ni qaysidir korxonadan majburiyati bo'lishi mumkin yoki qaysidir tashkilotdan majburiyati bo'lishi mumkin. Uchinchi, korxona mablag'larini shakllanishi, ya'ni chetdan jalb qilingan mablag'lar hisobiga, bu to'g'ridan to'g'ri foydalanish uchun jalb qilingan, ya'ni maqsadli tushumlar, grantlar, subsidiyalar, maqsadli foydalanilgan soliq imtiyozlari. Biz mana maqsadli tushumlar deganimizda masalan shu bir misol keltirish mumkin. Mana ko'proq bu fermer xo'jaliklariga davlat tomonidan mana transferlar maqsadli tushumlar bor. Ya'ni ximiyaga o'sha olish uchun yoki bo'lmasa yoqilg'i moylash maqsadlarida nega shu mablag'larni tushirib berishi mumkin. Shunday qilib biz buxgalteriya balansini quyidagi elementlarning ichiga olishini ko'rib o'tamiz. Ya'ni bu yerda asosan, demak, korxona egalik qiladigan vositalarni aks ettiruvchi aktivlar birinchisi, ikkinchisi korxona tasarrufidagi o'z sarmoyasi va uchinchisi keyinchalik belgilanishi bo'yicha qaytarish lozim bo'lgan aktivlarni sotib olish, hosil qilish natijasiga kelgan majburiyatlar. Buxgalteriya balansida korxona aktivlari ikki guruhda, ya'ni uzoq muddatli va joriy aktivlarda aks ettiriladi. Ya'ni uzoq muddatli aktivlar mana biz buxgalteriya balansini o'sha sxemasini ko'rib chiqqanimizda uzoq muddatli aktivlarga ta'rif ko'rib o'tdik. Ya'ni uzoq muddatli aktivlarga asosiy vositalar, nomoddiy aktivlar, uzoq muddatli investitsiyalar, sotib olingan aksiyalar va zayomlar kiritiladi. Korxonaning ishlashi bilan bu vositalar o'z qiymatini o'zgartirmaydi. Masalan, asosiy vositalar qiymati qisqa vaqt bo'lgan mobaylda miqdorini jiddiy o'zgarmaydi va faqat ularning ishlash muddati tugashiga qarab qoplanadi. Ya'ni uzoq muddatli aktivlardan biz asosiy vositalarga misol qilishimiz mumkin, korxonani
O'sha texnologiyasini, korxonani deylik avtomashinasini, uzoq muddatga xizmat qiluvchilarni biza uzoq muddat aktivga yo'llaymiz. İkincisi yani cari aktifler dediğimiz odatda demek nakd mablag'larni, iste'molchilarni, hisob raqamlari, nakd mablag'lar shaklini egallash lozim bo'lgan zaxiralarni ichiga oladi. Cari xo'jalik davr mobaynida bu aktivler doimo o'zgarishi mumkin. Nakd mablag'larga aylantirilishi oson bo'lgan. Cari aktivler oson realizatsiya qilinadigan aktivlarga kiritiladi. Ya'ni o'sha yil davomida, bir yil ichida o'sha harakatdagi bo'lgan jarayonlarga aytiladi. Korxona balansi aktivlarini o'rganishda quyidagilarni aniqlash mumkin, ya'ni bu nimaga qaratiladi? Birinchisi, balansni tuzish kunida korxona qanday vositalar bo'lgan, ya'ni qanday vositalar bo'lgan korxona balans tuzishda. Ikkinchi jihati, ular qanday joylashtiriladi? Demak, vositalar. Va uchinchisi, ularning xo'jalik faoliyatlari rolini qanday? Biz o'sha korxona va aktivni o'rganishda mana shu jihatlarga e'tibor qaratishimiz mumkin. Balans passiv ma'lumotlari asosida quyidagilarni bilib olishimiz mumkin. Ya'ni birinchisi, mablag'lar qaysi manbalardan kelib tushganligi. İkincisi, o'sha mablag'larning belgilangan maqsad qanday ekanligi va uchinchisi, mablag'lar kimga tegishli ekanligi, o'ziniki yoki jalb qilingan mablag'lar. Balans passiv ham ikki bo'limdan iborat bo'ladi, ya'ni bu o'z mablag'lari manbai hamda majburiyatlarga bo'linadi. Demak, o'z mablag'lari manbai qatoriga ustav kapitali, qo'shilgan kapital, rezerv kapitali, taqsimlangan foyda yoki qoplanmagan zarar va boshqa satrlar kiritiladi. Ya'ni o'z mablag'lar manbai deganimizda biz asosan korxonaning o'zini mana foyda evaziga ishlab topgan mablag'lari, yo'lmasa deylik o'sha ustav fondini shakllantirishga qo'shilgan o'sha mablag'lari, yo'lmasa deylik mana qo'shilgan rezerv kapitalini shakllantirishdagi mablag'lari demak o'z mablag'lar toifasiga kiradi. Aynan balansda passivlik majburiyatlari bo'limida yuridik va jismoniy shaxslardan olingan vaqti kelganda qaytarish lozim bo'lgan barcha majburiyatlar ko'rsatiladi. O'sha bu ko'proq mana so'rab oladigan o'sha balans ma'lumotlarini so'rab oladigan masalan soliq idorasi xodimlari ham, davlat soliq xizmati xodimlari ham aynan mana shu qismiga ko'proq e'tibor beradi. Ya'ni majburiyatlar qismida bu majburiyatlarni iloji boricha yuzaga kelmasligini, demak, korxona harakat qilish kerak. Ko'rinib turibdiki, buxgalteriya balansida muayyan sanaga bo'lgan xo'jalik mablag'lari, ularning manbalari aks ettiriladi. Balansning ayrim modellarini solish uchun moliyaviy hisobotda buxgalteriya balansi bilan birga o'zaro bog'langan hamda bir-birini to'ldiradigan bir qator hisobot shakllari nazarda tutiladi. Ya'ni o'sha qaysi o'sha mablag'larda aks ettirilgan bo'lsa, o'sha buxgalteriya balansi ma'lum o'sha sanadagi o'sha mablag'larga asoslangan bo'ladi. Endi mana biz xo'jalik muomalalarining balansga ta'sirini ko'rib o'tamiz. Ikkinchi, xo'jalik muomalalarining natijasi balansda quyidagi o'zgarishlar mumkin. Ya'ni birinchisi, aktiv tomonda ko'payish, aktiv tomonda kamayish. İkincisi, pasif tomonda ko'payish, pasif tomonda kamayish. Uchinchisi, aktiv tomonda ham ko'payish, pasif tomonda ham ko'payish. Demak, to'rtinchisi, aktiv tomonda kamayish, pasif tomonda. Hozir buni biz amaliy jarayonlarda ko'rib o'tamiz. Demak, balansda ro'y beradigan o'zgarishda aktiv va pasif qismlarning tengligini saqlaydi. Ya'ni balans moddalarida o'zgarish sodir etishiga ko'ra hosil bo'lgan xo'jalik muammolarini operatsiyadan 4 turga bo'linadi. Ya'ni mana birinchi turni ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi turda o'zgarish, ya'ni buxgalteriya balansini faqat aktiv tagida o'zgarishlar. Ya'ni bunda balansning bitta aktiv moddasi ko'paysa, boshqa bir aktiv moddasi kamayadi. Ammo balansning umumiy summasi o'zgarsiz qoladi. Ya'ni bu ichki jarayon hisoblanadi. O'sha mana buxgalteriya shotlari bo'yicha provodkalar bilan ko'rib o'tamiz uni. Hozir mana shu tomon. Ikkinchisi, ikkinchi turdagi o'zgarish. Buxgalteriya balansining faqat passiv tarkibidagi o'zgarishlar kuzatiladi. Bunda balansning bitta passiv moddasi ko'paysa, boshqa bir passiv moddasi kamayadi. Ammo balansning umumiy summasi o'zgarsiz qoladi. Uchinchi turdagi o'zgarish nima? Buxgalteriya balansi aktiv va passivni ko'payishiga olib keluvchi o'zgarishlar. Ya'ni bunda balansning bir aktiv moddasi ko'paysa, balans passivida bitta moddasi ko'payadi. Balansning umumiy summasi ham ko'payish ro'y beradi. Buni ham hozir amaliy jarayonda ko'ramiz. To'rtinchi turdagi o'zgarish. Buxgalteriya balansi aktiv passivning kamayishiga olib keluvchi o'zgarishlar. Ya'ni bunda balansning bir aktiv moddasi kamaysa, balans passivida bitta moddasi kamayadi. Balansning umumiy summasi ham kamayish ro'y beradi. Mana xo'jalik muomalalar natijasida balansda quyidagi o'zgarishlar bo'lishini mana sxema bo'yicha ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni aktiv tomonda ko'payishda hozir biz aytdik, aktiv tomonda kamayish. Mana chizma bo'yicha ham ko'rishimiz mumkin. Aktiv tomonda mana ko'payish, aktiv tomonda kamayish. Ikkinchi passiv tomonda demak ko'payish, passiv tomonda kamayish degan mana bu chizmada ham demak passiv tomonda demak ko'payish, passiv tomonda demak kamayish. Aktiv tomonda ko'payish, passiv tomonda ko'payish degan mana sxema tarzida yozilgan. Aktiv tomonda mana chap tomonda mana plus ko'payish, passiv demak o'ng tomonda demak ko'payish. Aktiv tomonda kamayish, passiv tomonda kamayish degan xo'p sxemasida ko'rsatilgan. Demak, passiv tomonda demak chap tomoni, aktiv tomonda demak o'ng tomonda kamayish ko'rsatilgan. Mana bunday qilib bizlar hozir buni ko'rishimiz. Ya'ni bunga mana birinchi tip o'zgarish bo'yicha misol keltirish mumkin. Masalan, aktiv tomonda ko'payish, aktiv tomonda kamayishda bunda bitta aktiv schyotda ko'payadi, ikkinchisi kamayadigan misolni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni korxona kassasiga hisob-kitob schyotidan
Mesela 100 milyon pul alındı. Mana aktif shot, mana 50 bir 10 shot hozir shotlar rejasini ham ko'rib o'tdan. Shotlar rejasi bu bankdagi hisob raqamdagi asosiy bankda hisob raqami. Ya'ni 50 bir deb yuritiladi bunda. Mana kamayish, mana pul chiqib ketyapti 100 ming so'm va mana aktif shotda demak 50 10 ham demak kassa ham aktif shot. Shuning uchun mana bunga demak plus qo'yiladi, ko'payish bo'ladi. Ikkalasi ham aktif shot, lekin mana bankdan chiqqan pul demak kassaga kirib qolmaydi. İkinci uzgarış, yani pasif tomonda ko'payish, pasif tomonda kamayish. Buni ham hozir mana misol bo'yicha ko'ramiz. Ya'ni taqsimlanmagan foyda rezerv kapitaliga o'tkazildi. Ya'ni 200 yil. Korxonaning oxirida qolgan taqsimlanmagan joriy yillardagi o'sha foydasidan masalan rezerv fondi shakllantirilishi. Ya'ni mana pasif shotda demak mana o'tkazilishi hisobiga foydasidan ham kamayish. Demak bu pasif shotda 85 shotimizda demak ko'payishni ko'ryapmiz. Uchinchi deb o'zgarish, ya'ni aktiv tomonda ko'payish, pasiv tomonda ko'payish. Misol, mol yetkazib beruvchilardan materiallar olindi, ya'ni 500 ming so'm. Mana ikkalasini qaranglar. Mana pasiv shot 60 so'm deyapman. Mol yetkazib beruvchilar va xaridorlar bilan hisoblash shoti bu. Demak, mana plus tomonda, ya'ni 500 ming sxema bo'yicha ko'radigan bo'lsak, demak, aktiv shot mana xomashyo materiallar 10-10 shot. Demak, mana bu ikkalasini ham ko'payish, chap nima tomonda, demak, ham o'ng tomonda ko'payishni ko'rish mumkin. 4-chi o'zgarish, ya'ni aktiv tomonda kamayish, pasiv tomonda ham kamayish. Demak, bunga ham misol tariqasida hozir biz ko'rib o'tdik. Endi xulosa qilib shuni aytishimiz mumkin, demak, mana 1-2 tur operatsiyalarning balans summalari yig'indisi, demak, o'zgarmaydi bunda. 3-chi tur operatsiyalar natijasi balans summasi, demak, ko'paysa, 4-chi tur operatsiya natijasi balans summasi kamayadi. Bunda shunday holat keladi, ya'ni barcha holatda ham balans summalar yig'indisi tengligi muvozanatda bo'ladi. Chunki har bir xo'jalik muomalasi ikki yoqning o'zi asosida bir hisob varaqni debitda, ikkinchi hisob varaqdan kreditni aks ettiriladi. Mana balans aktiv tarkibida o'zgarishlar bo'yicha mana jadval bor. Hozir buni qanaqa o'zgarishini ko'rib o'tamiz. Masalan, mana misol, kassadagi ortiqcha pul mablag'i bankdagi hisob-kitob shotiga qaytarib topshirildi, ya'ni 110 ming so'm. Buxgalteriya balansini buxgalteriya balansi ro'y beradigan bir xil o'zgarishga misol qilgan. Ya'ni aktiv tomon o'sha buxgalteriya balansini, demak, passiv tomon. Mana demak, bu balans moddalari, demak, bu o'zgarishi, o'zgarishgacha, ya'ni o'zgarishi, ya'ni o'zgarishdan keyin qani ko'ramiz aktiv tomon. Demak, mana 110 ming so'm, demak, o'sha shotga qaytarilgandan keyin mana ko'ramiz uzoq muddatli aktivlar, joriy aktivlar. Demak, ikkala tomon ham mana bir xil ko'z ishda qoldi. Ikkinchi mana joriy aktivlar o'zgarishi bo'ldi. Demak, bu tovar moddiy zaxiralar emas, debitorlikda faqat biz kassa to'g'risida gaplashdik. Kassada ham taroqlar hisob-kitob shotidan pul mablag'i, demak, harakati bo'ldi. Ya'ni bu qaranglar, mana bu 55710, ya'ni o'zgarishgacha bo'lgan summa, ya'ni bu yerdan mana hisob-kitob shotiga pul keldi, ya'ni kassada o'zgarish bo'ldi. Ya'ni kassadagi puldan, demak, kamayish bo'ldi, bu chunki bankga topshirildi. Mana 500 so'mga mana o'zgarishdan keyin mana holat bo'lgan. Ya'ni 610 so'mdan 500 so'mga tushdi. Ya'ni bu qiymat bunga qo'shildi. Ya'ni hisob-kitob shotiga bu pul kirim qilindi. Ya'ni 100 so'm o'zgarish bo'ldi. Demak, lekin ko'rgan bo'lsanglar, mana o'zgarishgacha bo'lgan balans aktivi 212,760 so'm. Demak, o'zgarishdan keyingi holatida ham hech qanaqa o'zgarish bo'lmagan. Demak, faqat ichida, demak, harakat bo'ladi, lekin balans aktivga ta'sir qilmaydi. Endi balans pasiv tomon ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu o'zgarishgacha, o'zgarish holati va o'zgarishdan keyin. Endi buni keyingi o'sha balans tomoni bo'yicha ko'rib o'tamiz. Mana balans passivi tarkibida o'zgarishlar bunda. Ya'ni balans summasi o'zgarishi, ya'ni misol keltiramiz. Xodimlarga hisoblangan mehnat haqi hisobidan daromad solig'i ushlab qolingan. Masalan, 1,600 so'm. Biz bu aktiv tomonini ko'rdik yuqorida. Endi biz passiv tomonini ko'rib o'tamiz. Demak, balans moddalari, demak, o'zi kapitallar, demak, mana o'zgarishgacha 1,720 so'm. Ikkinchisi majburiyatlar, demak, majburiyatlar ancha mana budjetga to'lov bo'yicha qarzlar, mehnat haqi to'lash bo'yicha xodimlar bilan hisob-kitoblar, uzoq muddatli bank kreditlari. Mana bizda hozir mehnat haqi to'lash bo'yicha hisob-kitob va budjetga hisoblangan o'sha daromad solig'ini qaraydigan bo'lsak, mana o'zgarishgacha bo'lgan 2400 da o'zgarish 1600 ga bo'lyapti. Ya'ni hisoblanish va o'zgarishdan keyin holat, demak, 4000 so'mga oshyapti. Bu mehnat haqi to'lash bo'yicha xodimlar hisob-kitobiga qaraydigan bo'lsak, demak, bu 7600 so'm tashkil etdi. Bu, demak, 1600 kamayish hisobiga, demak, 6000 so'mni tashkil etyapti. Bu xuddi balans aktiv singari mana balans passivida ham, demak, o'zgarish qoldi. Ya'ni ichida ro'y bergani uchun jarayon mana 212,760 so'm, o'zgarishdan keyin ham 212,760 so'mni, demak, tashkil etyapti. Endi biz mana balans aktiv passivni ko'payishga olib keluvchi o'zgarishlarni ko'rib chiqamiz. Endi bunda mana plus aktiv, plus passivda, ya'ni balans 10 ming so'm o'zgaradi. Mana misollar keltirilgan bu yerda. Masalan, mana xomashyo materiallar mol yetkazib beruvchi tashkilotdan qarzga olingan. Xaridor bunak kelib tushgan xaridorlardan, bankdan kredit olingan, lizing beruvchi korxona avtomashina kelib tushgan. Buni operatsiyalar mana balans moddalariga ta'siri, ya'ni bu yerda
Mesela mana ko'rib chiqadigan bo'lsak, materiallar moddasi summa, mana ko'payapti. Monetizatsiya tashkiloti oldidagi qarz summasi bu ham demak mos ravishda ko'payib boryapti. Ya'ni balans aktiv passiv bir xil summaga ko'payapti. Endi biz buni agar mana bu jadval bilan qarab chiqadigan bo'lsak, mana misolimizda bankdan qisqa muddatli ya'ni qarz suda hisob-kitob shu yerdagi olindi, masalan 2,5 million so'm. Ya'ni buxgalteriya balansida ro'y beradigan o'zgarish ko'rib chiqamiz. Mana aktiv tomon, demak passiv tomon. Bunda ikkala tomon ham ishtirok etadi. Ya'ni balans mana qaraydigan bo'lsak, mana hisob-kitob shotiga, demak bizda mana 55700 so'm pul mavjud edi. Demak 2,5 million so'm demak qo'shildi. Ya'ni 55 bu 1000 so'm hisobida, 1000 so'm hisobida hisoblaganimizda 55 million 700 ming so'm bo'ladi, 2,5 million so'm. Ikkalasini qo'shgan taqdirimizda 58 million 200 so'm tashkil etyapti. Demak mana o'zgarishini ko'raman. O'zgarishgacha demak balansda jam aktivi 212 bilan 760 ming so'm edi. 2,5 million qo'shilgandan keyin bu o'zgarish demak 215 ming 260 ming, ya'ni 215 million 260 ming o'zgardi. Ya'ni buni qo'shilish hisobiga. Endi passiv tomonda mana ikkalasini ko'rib o'tamiz. Passiv tomonda mana qisqa muddatli bank kreditlari olindi. Demak, korxona qarzib qoldi bankdan. Ya'ni bu yerda o'zgarish bo'lmagan, ya'ni o'zgarish bo'ldi mana 2,5 million so'm va o'zgarishdan keyin mana 2,5 million so'm qarz saqlanib qoldi. Agar buni qaraydigan bo'lsak, mana balans aktiv singari balans passivda ham demak o'zgarish bo'lmadi. Ya'ni 212 million 700 ming, ya'ni o'zgarishgacha bo'lgan qiymat va o'zgarishdan keyingi qiymat 215 ming 260 ming tashkil etyapti. Endi balans aktiv passivini kamayishiga olib keluvchi o'zgarishlar xuddi biz yuqorida ko'rib o'tganimiz singari bu amaliyotda, demak endi biz mana buxgalteriya balansini o'zini mana shaklini ko'rsatamiz. Masalan, buxgalteriya birinchi sonli shakl bu 2022 yil 27 dekabrda o'sha birinchi buyruq bilan O'zbekiston Adliya vazirligi tomonidan bu tasdiqlangan. Bu hozir faqat buxgalteriya balansi mana nima deymiz, bu xo'jalik yurituvchi subyektlar bular elektron hisobot taqdim etib boryapti. Chunki bu amaliyotga hamma o'sha xo'jalik yurituvchilar demak bazasi, soliq idorasi xizmatlarining bazasi demak shakllantirilgan. Faqat buni ko'rinishini hozir men siz bilan buxgalteriya balansini ko'rinishini ko'ryapmiz, o'sha blankasi yuritilishini. Bu yerda o'sha ko'rgan bo'lsangiz, mana korxonani nomi, demak o'sha tarmoqlar yoki o'sha har bitta to'ldirib chiqiladi ichki nimalari. Bu yerda o'sha deylik buni raqamlari yo bo'lmasa deylik o'sha stir raqamlar hammasi kiritiladi. Mana biz boy yuqorida aytib o'tib ketuvdik. Mana uzoq muddatli aktivlarda mana o'sha blankani ichida qanday joylashtirilishi. Mana uzoq muddatli aktivlarda masalan qaraydigan bo'lsa, asosiy vositalarni o'zini mana uchta tomon, uchta jihatini bo'lib ko'rsatyapti. Masalan, mana boshlang'ich, ya'ni qayta tiklash qiymati mana 01.00 dan 03.00 gacha bo'lgan, demak shotlarni qamrab olyapti. Aynan siz bilamiz, mana buxgalterlar chunki eskirish summasi berib boriladi bunga. Mana satr kodi 0-chi satrda eskirish summasi, demak 02.00 shotda aks ettirilyapti va 011.08 demak aksiga qotir. Ya'ni bu yerda bitta narsaga e'tibor qaratinglar, mana hisobot davri boshiga va hisobot davri oxiriga bo'lgan qiymatlar tuziladi. Ya'ni hisobot davriga boshiga bo'lgani, masalan, mana hozir 2020 yil misol qiladigan bo'lsak, bu o'tgan yildagi mana hisobot davri, masalan, 2019 yil hisobot davri bu holat bo'yicha qo'yiladi va hisobot davri boshiga undan oldingi yil qo'yiladi. Demak, ikkalasi taqqoslab chiqaradi. Buni soliq idorasi xodimlari buni taqqoslaydi va monitoring qilib chiqadi. Endi mana odat mana qoldiq qiymat qolyapti. Demak, asosiy vositalarning eskirish qiymati chiqarib tashlanadi. Mana hattoki chiqariladigan, chegirlanadigangacha mana ichida ko'rsatib qo'yibdi. Qanaqa? Mana shu balans ichida. Demak, 0-chi satrdan 011-chi satr chegiriladi va qoldiq qiymat bo'ladi. Xuddi shunday balans ishlari mana qolganlari mana shunaqa ketgan. Mana uzoq muddat investitsiyalar, nomoddiy aktivlar mana qismlarga bo'linganini tashkil etadi. Va mana biz boya aytdik, 130-chi satrda demak umumiy qism joylashyapti. To 012 satrdan boshlab 120 satrlarni ichiga qamrab oladi va 10 ming demak qo'yiladi dedi. Endi ikkinchi biz mana joriy aktivlarda mana tovar moddiy zaxiralar, mana qaranglar, hammasi o'sha qaysiga taalluqli bo'lsa, demak 10 ming qismini satrda qo'shib yuqoriga qo'yiladi. Mana ishlab chiqarish zaxirasi bo'ladigan bo'lsa, qiymat qo'yiladi. Tugamalar ishlab chiqarish bo'lsa, mana shotlar ichida yozilgan, demak qiymat hammasi qo'yiladi va 10 ming qiymatga olib boriladi. Xuddi shunaqa mana joriy aktivlar ichida debitorlik qarzlari, demak mana shunaqa umumiy nimalari qaranglar, itoga nima bo'yicha, ya'ni ruscha ichida ham o'zbekcha ham ruscha berilgan, buni ham nima qilib olish uchun bizda mana pul mablag'lari jami aks ettirilgan va ikkinchi bo'limda jami biz yuqorida aytib o'tib ketdik, demak mana shu qiymatlar hammasi qo'yiladi. Balans aktiv bo'yicha demak 130-chi satr bilan 390-chi satr qo'shilib, demak umumiy balans aktivi chiqadi.
Mana passiv kısmını yani biz nazar tutuyorduk. Demek ki o passiv kısmı da mana uz mablalar, mamalar aksettirilirdi. Bunda mana biz ayırtıyorduk. Ustav kapitali, demek koşulgen kapital, demek mana sotib olingan aksiyalar taqsimlangan foyda maqsad tushumlar umumiy umumiy summasi bu o'sha birinchi nimadan joylashadi ko'rsatishda. Endi mana majburiyatlarni ham ko'rib o'tdik. Mana uzoq muddatli majburiyatlar, demak joriy majburiyatlar hammasi mana satrlar bo'yicha, shotlar bo'yicha berilgan. Nimani qaysi satrni qaysiga qo'shish, demak qaysi shotlarni olib kelib, demak joylashtirish hammasi belgilab berilgan. Va joriy majburiyatlarda umumiy summasi ko'rsatilgan. Endi ikkinchi bo'limda mana passiv bo'limida jami demak 770 satrga qo'yiladi va nihoyat balans passivining jami bo'yicha o'sha 480 satr bilan 780 satr qo'shilib, demak 770 satr qo'shilib 780 satrga demak umumiy demak passivda demak jami balans qiymati chiqadi. Balansdan tashqari shotlar va hisobga olinadigan qiymatlar ham mavjud. Bu mana bu ko'rib turibmiz. Mana shu jarayonni ya'ni qisqa muddat ijaraga olingan asosiy vosita aks ettirishi mumkin. Hozir biz buni keyingi jarayonlarda ko'ramiz. Endi mana buxgalteriya hisob shotlar rejasiga to'xtalamiz. Shotlar rejasi to'g'risida, ya'ni tushuncha olamiz. Hammamiz bilamiz, demak milliy standart 21 sonli buxgalteriya hisob milliy standartlarida xo'jalik yurituvchi subyektlarining moliya xo'jalik faoliyati buxgalteriya hisob shotlari ishlab chiqilgan. Biz faqat sizlar bilan hozir xo'jalik yurituvchi tashkilotlarning demak shotlar rejasi bilan xo'jalik yurituvchi shotlar rejasi bilan ishlaymiz. Sababi siz bilasiz, mana banklar, masalan tijorat banklari alohida shotlar bilan ishlaydi. Budjet tashkilotlari alohida shotlar bilan ishlaydi. Biz faqat hozir xo'jalik yurituvchi subyektlarda buxgalter shotlarni o'rganib chiqamiz. 21 sonli buxgalteriya hisob milliy standartlari bo'yicha barcha shotlar yo'nalishi va bajariladigan vazifasiga asosan 3 guruhga bo'linadi. Ya'ni bu yerda birinchisi aktivlarni hisobga oluvchi shotlar, ikkinchisi majburiyatlarni hisobga oluvchi shotlar va uchinchisi kapitalni hisobga oluvchi shotlar. Endi biz mana shotlarda umumiy holatiga qaraydigan bo'lsak, mana 21 sonli buxgalteriya hisob milliy standartlari, ya'ni 6 qismdan 9 bo'lim va 240 ta balans shotdan iborat. 50 ta tranzit shot va 16 ta balansdan tashqari shotlardan iborat bo'lib, hammasi bo'lib 315 ta shotni tashkil qiladi. Mana buxgalteriya hisobi shotiga to'xtaladigan bo'lsa, ya'ni bu yerda nima deyapti ta'rifda? Demak, bu umumlashtirilgan holda ma'lumotlarni olish uchun aktiv, majburiyat va kapitallar iqtisodiy mazmuniga ko'ra guruhlashtirish usuli hisoblanadi. Ya'ni shotlar balansga nisbatan asosan quyidagi shotlarga bo'linadi. Mana doimiy shotlar, aktiv shotlar, mana aktiv shotlar A bilan belgilangan, demak shotlar rejasi. Passiv shotlar mana P bilan belgilangan. Kontraktiv shotlar mana kontraktiv, kontrpassiv shotlar, tranzit shotlar, balans shotlar, balansdan tashqari shotlar. Mana biz tarif beradigan bo'lsak, mana masalan mana aktiv shot. Bu o'zi nima? Bu aktivlarni aks ettirishga mo'ljallangan shot bo'lib, unda iqtisodiy resurslarning qoldig'i va ko'payishi shotning debitida, kamayishi esa kredit bo'yicha aks ettiriladi. Hozir buni amaliy jarayonimizda ham ko'ramiz. Passiv shotda teskarisi, bu majburiyat hisobini aks ettirishga mo'ljallangan shot bo'lib, unda majburiyatda sarmoyaning qoldig'i va ko'payish shotning kredit bo'yicha, kamayishi uchun debit bo'yicha aks ettiriladi. Endi mana bir tranzit shotlarga misol qaraydigan bo'lsak, ya'ni bu tranzit shotlar hisobot davrida foydalaniladi. Lekin yopiladigan moliya natija to'g'risidagi hisobotda aks ettiradigan hisobot davr oxiriga qoldiqqa ega bo'lmaydi. Lekin mana bu aktiv shotlar, passiv shotlarda albatta qoldiq bo'ladi va qoldiq bu buxgalteriya balansi aks ettirib boriladi. Tranzit shotlarda qoldiq qolmaydi. Sababi faqat moliyaviy natijalar aks hisobotlar taqdim ettirilayotgan paytda bu shotlar ishlatiladi. Hozir buni shotlarda ham ko'ramiz. Endi shotlarni biz ikkita guruhga bo'lib o'rganamiz, ya'ni sintetik va analitik shotlar, ya'ni birinchisi sintetik shotlar, ya'ni xo'jalik mablag'lari, ularning manbalari haqida umumiy va qiymat ko'rinishidagi ma'lumotlarni olish maqsadida hisob yuritilishi va shotlar bilan ishlanadi. Ikkinchi analitik shotlarda, ya'ni ma'lumotlari xo'jalik mablag'lari va ularning manbalari nafaqat qiymat, balki natura hamda mehnat o'lchov birliklari yuritishga mo'ljallangan. Analitik shotlar bo'yicha buxgalteriya provodkalar amalga oshirilmaydi. Mana shotlar rejasini biz tuzilishini ko'rib o'tamiz, mana sxemasini ko'rib o'tamiz. Mana biz yuqorida ham aytib o'tdik, uzoq muddat aktivlar, ya'ni bular asosiy vositalar, nomoddiy aktiv, boshqa uzoq muddatli aktivlar bo'linadi. Ya'ni bu 0100 shotdan to 0900 shotlarni qamrab oladi. Ikkinchisi joriy aktivlar, ya'ni tovar moddiy zaxiralar. 0100 shotdan 2900 shotlarni, demak, qamrab oladi. Uchinchisi, demak, mana kelgusi davr xarajatlari va muddat kechirilgan xarajatning joriy qismi 31000 32000 ishlatiladi. Olinadigan shotlar joriy qismi, demak 40000 dan 49000 gacha bo'lgan shotlar, demak qamrab oladi va pul mablag'lari qisqa muddat investitsiya boshqa joriy aktivlar, demak 50000 dan 59. Xuddi shunday bu majburiyatlarni ham ko'rishimiz mumkin. Joriy majburiyatlar mana qaysi shotlarni qamrab olishi, uzoq muddatli majburiyatlar, mana ustav kapitali, ya'ni ustav kapitali taalluqli kapital taqsimlanmagan foyda va ziriflar, rezervlar, o'sha
shotlar bilan qamrab olingan. Moliyaviy natijalarning shakllanishi, ishlatilishi mana daromad xarajatlar shotlariga, shotlar bilan ishlanadi. Ya'ni biz hozir bo'yi yuqorida aytib o'tdik, moliyaviy natijalarda jo ko'rganimizda 90-ni 99-ni bo'lgan shotlar bular qoldiq qolmaydigan shotlar hisoblanadi, faqat bu daromad xarajatni aniqlashtirishda ishlatiladi. Faqat o'sha balans tuzilgungacha natijalar. Balansdan tashqari shotlar 001-dan, demak 016-dan tashkil etadi. Endi biz mana hisobvaraq rejasini o'zini gapirishimiz kerak. Hisobvaraqlar rejasi nima? Ya'ni buxgalteriya hisobi bo'yicha hisobvaraqlarni umumiy iqtisodiy mazmunga ko'ra bir tizimga solingan ro'yxat. Hisobvaraqlar rejasini dastlabki 1-8 bo'limlarda doimiy yoki balans hisobvaraqlari, ya'ni 9 bo'limda esa tranzit yoki vaqtinchalik hisobvaraqlarni joylashtiradi. Doimiy hisobvaraqlar deb nomlanishiga sabab, siz bilamiz, ular har bir hisobot davri yakunida yopiladi. Doimiy shotlar balansda ko'rsatiladi, shuning uchun bu shotlar oy oxirida qoldiq qoladi. Chunki o'sha qoldiq mana deylik 2019-yilni oladigan bo'lsak, 2009-yildagi hamma qoldiq 2020-yil 1-yanvarga holatda balans tuziladi. Keyingi mana shotlarning o'zaro bog'lanishi bu korrespondensiya deb ataladi buxgalteriyada. Ya'ni buxgalteriya hisobi shotlarning ma'lumotlari balansni umumlashtirishda o'zaro xosligini ko'rib chiqamiz. Ya'ni xo'jalik yarim buxgalteriya hisob shotlarini aks ettirish maqsadida ikki yoqlama yozuv usulidan foydalanamiz. Ya'ni ikki yoqlama yozuvining o'zi nima? Ya'ni ikki yoqlama yozuvining buxgalteriya hisobining tamoyillari bo'lib, xo'jalik jarayonidan bir shotning debitidan ikkinchi shotning kreditida bir xil summani aks ettirishiga aytiladi. Masalan, mana biz pastda ko'ramiz. Ishlab chiqarish ishchilariga ish haqi hisoblangan. Demak, mana 200 ming so'm hisoblangan. Demak, debit tomon 20 ming, asosiy ishlab chiqarish shotda 200 ming so'm, kreditda demak 67 ming mehnat haq bo'yicha xodimlar bilan hisob kitob shotda ham demak 200 ming so'm. Demak, bu qaraydigan bo'lsa, bittasini debitida, ikkinchisini kreditida aks ettiriladi. Buxgalteriya asosan ikki yoqlama yozuvga asoslangan hisoblanadi. Mana shundan demak umumiy holatga baho beriladi va shuning uchun buxgalteriyada demak mana shu balansi deya mana shu holatlardagi qiymatlar demak kiritib boriladi. Endi xo'jalik jarayonlarini aks ettiruvchi shotlar, korrespondensiya shotlar deb ataladi dedik biz. Ya'ni bir-biri bilan shotlarni bog'lagan shotlar korrespondensiya, ya'ni korrespondensiya shotlar xo'jalik jarayonining summasi bilan birgalikda buxgalteriya yozuvi, ya'ni proforma deb ataladi. Biz shu ayrim manbalarda shotlar korrespondensiya deb ko'rsatib o'tilgan. Biz oddiy mana buxgalteriya yozuvini proforma desak ham bo'ladi. Sizga qulayroq bo'ladi. Endi mana buxgalteriya yozuvlarini oddiy va murakkab deb bo'linadi. Ya'ni oddiy buxgalteriya proforma, ikkinchisi murakkab buxgalteriya proforma. Agar oddiy buxgalteriya proforma qaraydigan bo'lsak, ikki, ya'ni buxgalteriya hisobot qatnashib, ya'ni ikkita. Uning biri debitlansa, ikkinchisi kreditlanadi. Hozir mana misolimizda mana ko'ramiz, masalan mana deylik milliy valyuta pul mablag'larini hisobotidan mana 2 million so'm, demak korxonaning kassasiga hisob raqam olib kelgan, o'sha 2 million so'm. Demak mana korxonani hisob raqamidan demak chiqib ketyapti pul, mana kredit tarafidan va debit tomoniga o'sha mablag' aks ettirilyapti. Bu bittasi debitlanyapti, ikkinchisi kreditlanyapti. Murakkabda buxgalteriya proforma'larda ham bir nechta buxgalteriya shotlari qatnashadi. Ularning biri debitlansa, qolgan bir nechtasi kreditlanishi mumkin. Yoki biri kreditlansa, qolgan bir nechta debitlanishi mumkin. Ya'ni biz hozir buni keyingi mana jarayonda ko'ramiz. Ya'ni yuqorida tuzilgan o'sha shotlarda hozir biz proforma'larni ko'rdik. Masalan, mana naryad va ta'minlarga asosan ishchi va xizmatchilarga ish haqi hisoblanadi. Ya'ni 1,450,000 so'm. Ya'ni bu yerda asosiy ishlab chiqarish ishchi xodimlarga, yordamchi ishlab chiqarish ishchi xodimlarga esa demak 250 ming ish haqi hisoblangan va umumiy ishlab chiqarish bo'lim ishlovchi xodimlarga demak 300 ming so'm ish haqi hisoblangan. Agar buni umumiy xo'jalik operatsiyasi buxgalteriyasiga qaraydigan bo'lsak, mana biz aytdik, murakkab o'sha buxgalteriya proforma tuziladi. Ya'ni bu yerda faqat kreditlanyapti 67 ming, xodimlar mehnatga to'lash doiradagi hisob kitob shoti, qolgan mana uchalar 20 ming asosiy ishlab chiqarish shoti ham, 23 ming ya'ni yordam ishlab chiqarish shoti, ya'ni 25 ming umum ishlab chiqarish xarajatlar shotlari debitlanib boryapti. Bu murakkab buxgalteriyaga misol bo'la oladi. Endi biz mana tuzilishini ko'ritamiz, sxemasini. Mana aktiv shot qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Qanday tartibda buxgalter buni hisobini yuritadi? Mana debit tomon, demak bu kredit tomon. Biz buni ko'proq mana oddiy tilda aytganda, mana samolyot ham deb yuritamiz, mana oddiy tilda buni. Masalan, debit tomon aktiv shotda debitida har doim dastlabki qoldiq bo'ladi. Mana qoldiq formulasini qo'yib qo'yibmiz. Debit tomonda aktiv shot tomonda har doim ko'payish, demak debit tomonda aks ettiriladi. Mana plusni ham belgini ham qo'yganmiz. Kredit tomonida demak kamayish bo'ladi, mana pul chiqishi, pul agar chiqaradigan bo'lsak korxona hisob raqamidan, demak bu kamayish kuzatiladi. Mana o'rtadagi o'sha oy hisoblanadi bu. Mana oy boshiga qoldiq hisoblanadi odatda. Bu oy ichidagi demak operatsiya hisoblanadi. Demak buni kelgan pul bu
çıkan pul var mana o'sha debit mana oy operatsiyasi debit aylanma deyiladi. Mana chiqib ketgan pullar kredit aylanma, kredit aylanma. Mana va nihoyat oxirgi qoldiq chiqadi bu yerda. Mana formulaga qo'yib ko'ramiz. Demak, oxirgi qoldiqni chiqarish uchun mana bu qoldiq chiqarish uchun demak mana dastlabki oy boshida qoldiq demak debit aylanma qo'shiladi va kredit aylanma demak minus qilinadi. Buni mana o'sha sxemasida ham ko'rib o'tdik. Endi mana debitda o'zini odat tilida aytadigan bo'lsak, lotin so'zidan kelib chiqqan bo'lib, qarzdor degan. Ya'ni kredit lotinchada ishonadi degan ma'noni bildiradi. Endi mana debitdorlik, mana kreditorlik degan so'zlarni biz siz mana agar odat tilida aytadigan bo'lsak, debitorlik qarzi mana kimdandir o'sha korxonani o'sha mahsulot bergan, lekin pulni mablag'ini o'tkazmagan. O'sha mablag' o'sha korxona mahsulot bergan korxonadan qarzdor. O'sha debitorlik qarzi deydilar. Kreditorlik qarzi korxona kimdandir qarz bo'lsa. Demak, soliq idorasidan ishchi qonundan qarz bo'ladigan bo'lsa, korxonani kreditorlik qarz deyiladi. Bunga mana sxemaga misol keltiramiz. Masalan, mana kassa shiyoti bo'yicha kassada oy boshida 1000 so'm qoldiq bo'lgan. Oy davomida bankdan 2000 so'm naqd olingan. 3000 so'm savdo puli kassaga kirib qilindi va shu oyda 2500 so'm ishaqi berildi. Bank hisob raqamiga 3000 so'm savdo puli topshirildi. Endi bu kichkina raqamlarda aytyapmiz, kattaroq raqam bo'lsa siz chalg'itmaslik uchun. Ana endi mana biz aktiv shot, ya'ni 50 10 milliardlik pul mablag'lari o'sha shotini ko'rib chiqamiz mana. Demak, o'sha kassada bo'ladigan jarayon bo'lganligi uchun ham mana debit tomonida va kredit tomonini olsak xulosa qilamiz. Demak, oy boshida qoldiq kassada 1000 so'm qoldiq bor ekan, demak kassa. Demak, bu yerda kirim qilinyapti, mana 2000 so'm kirim qilindi, demak 3000 so'm o'sha mablag' savdo puli, demak kirim qilingan. Bu 2500 so'm degan ish haqi va 3000 so'm mana savdo puli demak chiqarilyapti va aylarga qaradigan bo'lsak mana o'sha oydagi aylanmadan debit jami aylanma ikkalasini qo'shsak 5000 dan aks ettiryapti. Kredit tomonidagi aylanma esa 5500 so'mni tashkil etyapti. Agar oxirgi qoldiqqa qaraydigan bo'lsak bu yerda mana 500 so'm. Mana xulosa qilamiz. 500 so'm demak qolish sababi mana 1000 so'm boshda qoldiq bor edi. Aylanma debit aylanmadagi 5000 bo'lgan, kredit aylanmadagi aylanma esa 5500 so'm. Agar hisoblab chiqsangiz mana shu qiymatni beradi. Shuning uchun o'sha 50 ga milliy valyuta pul masshiyotdan tuzilish sxemasi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Passiv shiyotni ham ko'rib o'tamiz. Passiv shiyotlarda ham teskarisi bo'ladi. Endi kredit tomonida jarayon ko'proq ishlatiladi. Ya'ni masalan mana kreditda oy boshiga qoldiq bo'ladi. Har bir o'sha biz yuqorida ham aytib o'tdik, o'sha asosiy shotlarda qoldiq bilan ishlaydi. Masalan, ko'payish demak, mana plus demak, kredit tarafda aks ettiriladi, kamayish bo'lsa mana debit tomonidan aks ettiriladi. Xuddi bu aktiv shotda ko'rganimizdek, kredit bo'yicha aylanma mana bunda ham, o'sha jarayon bo'yicha va debit bo'yicha ham aylanma. Agar oxirgi qoldiqqa qaraydigan bo'lsa, mana formulaga qaraydigan bo'lsak, bu passiv shotda mana passiv shot oxirgi qoldiqni chiqarish uchun mana formula demak, oy boshida qoldiq qo'shiladi. Va joriy o'sha yil uchun operatsiya qo'shiladi va kamayish mana debit tomonidagi kamayish aks ettiradi. Buni agar mana raqamlar bilan ko'rib chiqadigan bo'lsak, masalan mana mol yetkazib beruvchi shoti bo'yicha, ya'ni qarzdorlik oy boshiga 7000 so'mni tashkil etgan. Oy boshida mol yetkazib beruvchidan 20000 so'mni xomashyo olingan. 15000 so'm esa to'lab berilgan. Oy oxirida 8000 so'mni xomashyo olingan, 5000 so'm yana to'lab berilgan. Oy oxirida mol yetkazib beruvchi qarzdorlik summasi qancha degan mana savol qo'yadi. Hammamiz bilamiz 60-10 demak mol yetkazib beruvchilarga to'lanadigan shotlar, ya'ni kredit tomoniga qaraydigan bo'lsak, demak o'sha korxona misolida olyapti. Mana bosh qoldiq, demak oy boshiga qoldiq 7000 so'm bo'lgan. Demak mana 20000 so'm o'sha xomashyo olingan, demak qarzga 8000 so'mga yana xomashyo olingan. Lekin 15000 so'm demak to'lab berilyapti, 5000 so'm ham to'lab berilyapti. Agar mana birinchi, ikkinchi mana bunday qilib qarab chiqsak ham mana o'ziga osonroq bo'ladi. Mana birinchi operatsiya, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi operatsiya. Endi biz kredit tomonini hisoblaydigan bo'lsak, mana ikkalasini qo'shsak 28000 tashkil etadi. Mana ikkita qarzdorlik. Bu to'lab berilgan pullar 20000 tashkil etyapti. Endi oxirgi qoldiqqa qaraydigan bo'lsak, bu tarafda chiqmaydi. Endi mana kredit tarafda aks ettiriladi bu mana qoldiq. Ya'ni bu yerda 7000 so'm qoldiqni qo'shamiz, 28000 so'm o'sha jarayon mana operatsiya qilingan yana qarzdorlik summasini qo'shamiz va o'tkazilgan pulni qo'shadigan bo'lsak, korxona oy oxirida qoldiq 15000 so'mni tashkil etyapti. Endi mana 60 mol yetkazib beruvchilarga to'lanish shotlar sxemasini mana misol tariqasida ko'rib o'tdik.
Demek hocalık operasyonu buhalteri şartlarda sistematik şey yozu olup borç yolu bilen gruplaştırılardı. Bunda buhalteri kısavdı. Sistematik yolu taşları hocalık operasyonu sağdır buruşu bilen kısavdı mazmini katil nazarı maksus jurnallarda ketme ket kayıt kılıp borunlar. Yani buhalteri kısavda ruhatke olu jurnalını yürüdüler. Hocalık operasyonu olan kısavdı mazmini katil nazarı ketme kette kayıt kılınışı kranı olarak demek yozu batırlar. Biz mana buhalteri kısavımı cari malumatlarını umumlaştırmak için aylama verdiğimiz hizmet kılardı. O'sha aylanma vermizlar bu bosh hisobchilar tomonidan yuritiladi, ya'ni buxgalteriya hisobchilar yordamida joriy davrda hisobga olingan ma'lumotlarni bir vaqtga umumlashtirib, o'sha jadval yuritiladi. Bu mana misol odatlarga aytadigan bo'lsak, yirik ishlab chiqarish korxona bo'lsa, bosh hisobchidan tortib, uni material hisobchisi deylik, yo bo'lmasa deylik, o'sha kassir lavozimida bo'lishi hammasi umumlashtirib, demak bosh hisobchi umumiy ma'lumotga asoslanib kelinadi. Endi mana aylama berdimizlar, albatta bu yerda biz mana buxgalteriya hisobotlar yordamida joriy davr hisobga olish ma'lumotlarini bir umumlashtirib ko'rsak, jadvalga aytiladi dedik. Biz ikki xilda bo'ladi, ya'ni bu sintetik hisobotlar bo'yicha aylama berdimizlar, analitik hisobotlar bo'yicha aylama berdimizlar. Agar biz ikkalasiga ham ta'rif beradigan bo'lsak, mana sintetik hisobotlar bo'yicha aylama berdimizlar, ya'ni xo'jalik mablag'lari ularning manbalarining o'zgarishi ahvolini bilish, ma'lum sanani buxgalteriya balansini tuzish uchun zarur ma'lumotlarni olishga mo'ljallanayotgan aylanmalar yig'indisi va har bir shart bo'yicha qoldiqlar pul ko'rsatkichda aniqlanadigan maxsus jadvalga aytiladi. Analitik hisobotlar ham xuddi shunaqa. Mana sizlar bilan, demak, biz bugungi mavzu buxgalteriya balansi va hisobotlar rejasi, o'sha hisobotlar haqida tushuncha bo'yicha gaplashib o'tdik. Siz e'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha. Xayr-salomat bo'ling.